yangi yil bu xristianlarni yangi yilimizda musulmonlarniki emasmiz. Bu qanday gap? Qanday tushunamiz? Nima uchun endi uni bu xristianlarniki musulmonlar yangi yilgisi bo'lmaydi, kofir bo'ladi degan gaplarni nima keragi bor? Hali Allohning oldida javob beradi bular million musulmonlarni. Hozir tabriklar bir-biriga yangi yilingiz qulluq bo'lsin. Fitnakor kimsalar fitnasin qo'yar. Qaymahal sajdaga boshim qo'yishgan Qurbon hayitini bayramim deya yahudiylar qachon qo'chqor so'yishgan. Laylatul Qadrda kirishib jiddi, tonggacha namozda bo'lgancha qoyim, Ramazon keldi deb biron budavi ko'rmaganman aslo bo'lganim soyim. Guvoh bo'lmaganman nasroniy zoti, Meroj kechasini kutganligiga, Zulhijja oyi kelgan zahoti, sahobalar yo'lim tutganligiga. Mening ham tanqidga qo'ygim kelarchi, qiynagim kelmasdan mushfiq jonlarni umrim davomida ko'p uchratdimlik yangi yil kutgan musulmonlarni. Tajibda durman, hayronman g'oyat. Menga tushuntiring, ey ahli islom, Qur'onda bo'lganmi biron bir oyat qorbobo va qorqiz haqqında nozil? Javobin bilaman, nozil bo'lmagan. Lek musulmonlar solar o'zin azoba, xalq ko'ngliga bo'lgach ixlos to'lmagan. Tutquzar ekan haq taxtni kazzoba. Men nima ham derdim, obidgina qul. Kecha tug'ilgan u ertan ko'z yumar, yangi yil kutmagan, hech qachon rasul archa bezatmagan, hech qachon Umar. Eh musulmonlar, mana sizlarning iymoningizni xavf ostiga qo'yishimga ham bor yo'g'i bir hafta qoldi. Mana men degan ulamolaringiz yangi yil harom deb tursa ham, shayton yo'liga kirgan bir ikkita nafs olimlaringiz bergan fatvolarga ko'ra shirk keltirasizlar. Harom narsalarni halol qilishiga urinib, buning ortidan albatta o'z niyatlaringizga erishasizlar. Chunki Alloh taolo va'da qilganidek, kim nimani izlasa o'shani oladi. Sizlar ham shuning uchun o'zlaringizga kerakli fatvoni topib olasizlar. Chunki bu Allohning va'dasi. Eh noshukur musulmonlar, Alloh taolo sizlarga tavof qilish uchun Ka'bani berdi. Yer yuzidagi eng shifobaxsh suvni ichish uchun Zamzam suvini aynan sizlarga berdi. Ammo buni qadriga yeta olmadinglar. Meni gaplarimga ishonmayotganlar bo'lsa, mayli, isbotlab ham beraman. Assalomu alaykum. Aziz qorbobo, sizni rostiyam sog'inib ketdim. Sizdan bolachilar. Aziz qorbobo jon, ajon hech bo'lmasa bitta atrasa. Misol uchun biz sizlarni ustilaringizdan kulish uchun Ka'bani tavof qilib aylanishinglarni o'rniga yangi yil archasini berdik va hozirda o'zingizdan bosh farzandlaringiz ham albatta archa atrofini bir yilda bir aylanishmoqdalar. Aynan boshqa din vakillari bilan birga. Ha, aytgancha Alloh taolo sizlarni ogohlantirgan edi. Bir qam ikkinchi qamga o'xshashga harakat qilsa bas, ular ham o'shalardandir degan edi. Xohlaysizlarmi? Yana sizlar rad etib bo'lmas dalil keltiraman. Dalil shuki, yangi yil oqshomida turli xil hayvonlar ko'rinishidagi niqoblarni yuzingizga taqasizlar. Vaholanki bu ish sizlarda taqiqlangan, lekin bizlar taqqanimiz kabi taqaverasizlar. Yana bir dalil shuki, roza oyida aqal bir bor taravih namozida uxlamay, ibodat qilib qo'ymagan musulmonlar yangi yil oqshomida 12 bo'lishini kutadilar va turli xil niyatlar qiladilar. Ha, aytgancha, Qur'oningizda bu kabi holatlar shirk deb ochiq-oydin keltirilgan edi. Lekin bizlarning harakatimiz tufayli mana bugunga kelib ushbu shirk amalini yil oxiri, yil boshi degan so'zga o'zgartirishga urinmoqdasizlar. Meni bu gaplarimdan Qorbobo islom dinini qabul qilibdi deb o'ylamanglar. Chunki men shaytonda hiylasiman. Agar tavbamni qabul qilganida edi, darhol tavba qilishga tayyor edim va aslo dinimni sotmas edim. Sizlardan farqli o'laroq turli xil hiyla nayranglarga aldanmas edim. Xullas, sizlardan biz yevropaliklarning umidi katta. Umid qilamizki, yana bir necha yillardan so'ng Pasxa bayramini ham birgalikda nishonlaymiz. Buni nomini esa do'stlik bayrami deya atab qo'yarmiz axir. Agar bunga ham fatvo kerak bo'lsa, albatta bir ikkita oq libos kiygan shayton yo'ldagi mullalaringizdan fatvo olib berishga va'da beramiz. Chunki bunga fitnamiz yetarli. Axir ibodatga sarflaydigan vaqtlaringizni kayfu safoga alishishga fitnamiz yetyapti-ku. Ha, aytgancha, meni hurmat qilsangizlar, internetda yangi yil harom deya jar solayotgan ulamolaringizga quloq solmanglar. Ular zombiylar, zamondan orqada qolganlar. Axir hayotga bir bor kelasizlar. Mazza qilib yashab qolinglar.
Yana bir gap. Men albatta 31-dekabr kuni shu so'zlarimni eshitib turib ham yangi yilni nishonlaydigan izdoshlarimni har birini xonadoniga qopim to'la, hatto tog'lar bardosh bera olmas shirk, kufr sovg'alari bilan kirib boraman. Men iymoningizni, Allohga bo'lgan ixlosingizni sinayman. Yoki siz meni parcha-parcha qilib tugatasiz, yoki men sizni iymoningizni yer bilan yakson qilib ketaman. Fozil axloq, go'zal axloq insonni tabiatini aynishdan to'sadi. Bu mavzuga tegishli eng muhim hadisimiz qaysi edi? Payg'ambarimiz aytgandilar, Imom Termiziydan Huzayfa roziyallohu anhu rivoyat qilingan: "La takunu immatan taquluna in ahsana an-nas ahsanna." Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz. Odamlar yaxshilik qilsa yaxshilik qilamiz, yomonlik qilsa yomonlik qilamiz deydigan immo bo'lmanglar dedi. Odamlar nima qilsa qilib ketavermanglar. U odamlar nima qilsa qilib ketaveradigan odamning o'zini hayotda tutgan yo'li yo'q. O'zini tanlagan bir yo'li yo'q. O'shuning uchun kim nima qilsa qilib ketaveradi shu narsani. Ha, g'ayri dinlarda ilm ma'rifatdagi, saqofatdagi yutuqlarni olamiz, ilm ma'rifatini olamiz, lekin turmush tarzini emas. Adiblardan biri aytganidek, har bir xalq ummatning saqofati asalga o'xshaydi. Uzoq yillar davomida to'plagan ilmiy tajribasi asalga o'xshaydi. Uni olamiz. G'ayri dinlardagi ekan deb turlar, uni tark qilmaymiz. Foydasi bormi bizga? Dinimizda man qilinmaganmi? Ilm saqofatini olamiz, turmush tarzini emas. Shuning uchun birodarlar, tug'ilgan kunlar, mana yaqin qoldi yangi yillar, Valentin kunlar, yana qanday kunlar bor? Musulmonlarga yarashmaydi bu narsa. Diqqat qilib, musulmonlarga yarashmaydi, qolganlar qilaversin. Nimasi yomon? Biz hammaga yomon demayapmiz, biz musulmonga bo'lmaydi deyapmiz xolos. O'zini bizdan boshqalarga o'xshatgan kishi bizdan emas. O'zingizlarda yahudiylarga ham o'xshatmanglar, nasroniylarga ham o'xshatmanglar. Albatta, yahudiylarning salomi barmoq bilan ishoradir. Nasorolarning salomi esa kafti bilan ishoradir. Bular qo'lini ko'tarib qo'yadi, qo'li bilan barmoq bilan ishora qiladi, hech narsa demaydi. Ammo musulmonlar assalomu alaykum va rahmatulloh deydi. Bu qaytaradan nimani tushunamiz? Biz musulmon bo'lmagan g'ayri dinlarga o'xshashga biz harakat qilmasligimiz kerak. Bu narsadan payg'ambarimiz man qilganmiz. Mumkin emas ularga o'xshash. Uzoqda bo'lsa bunday qilib qo'ysa tushunarli. Chunki eshitmaydi. Bunday qilib qo'ydingiz, chunki derazam orqasida turibdi. Ammo eshitadimi? Gapirishni iloji bormi? Assalomu alaykum deb qo'yaveraylik. Biz til bilan aytishligimiz shart. Til bilan aytishligimiz shart. Endi g'ayri dinlarga o'xshashlik masalasi. Ba'zi bir holatda umuman musulmon kishini na diniga, na xulqiga, na odobiga to'g'ri kelmaydigan kiyimlarni kiyib olganligini ko'ramiz. Lekin aytaverib zerikdik. Aytaverib zerikdik. Lekin sekin-sekin tuzalib kelyapmiz. Namoz o'qiyotgandagi kiyimlarimizni torligi, kiyimlarimizni kaltaligi. Man ahabba qauman hushira ma'ahum. Bu hadisga e'tibor qilamiz. Imom Tabaroniyda. Kim bir qavmni yaxshi ko'rsa, kim bir qavmni, bir millatni yaxshi ko'rsa, ular bilan birga jamlanadi. Qiyomatda shularni qatorida tiriladi. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ulardan. Shu g'ayri dinlar yo'qayaptimi? Qiliqlari, kiyimlari, yurish-turishlari, siz o'shulardansiz. Kullu nafsin tuhsharu ala hawa. فَمَنْ هَوَى الْكُفْرَ فَهُوَ مَعَ الْكَفَرَ وَلَا يَنْفَعُهُ عَمَلُهُ شَيْئًا İmam-ı Tabaraniyda, bu yam ağır hadis. Her bir can, yaş görgen narsası üstünde tırıladı. Yani cemlenedi. Bas kim küfürünü yaş görse, bas o kafirlerle birge boladı, onge onun kıyan amalı askat mıydı? Kıyan amalı askat mıydı? Çünkü kafirlerini yaş görerdi. Mesela ama toylarımızdaki ürf adatlar. Kaden keldi? Kaden keldi? Kim kafirlerini yaş görse, kıyamet günü onlar kotarda tırladı, amelleri onge fayda vermiydi. Onlarını turmuş tarzıge, ürf adatıge, yürüştürüşlerige, ergeçleş, takılık kılıçlığı mümkünmez. Duanı karayın.
Allahumma la taj'alli khayran ala yadin kafirin aw munafiqin. Duoda qiling. Parvardigor, men uchun biron bir xayriyatni kofirning yoki munofiqning qo'lida qilmagin. Ya'ni menga keladigan yaxshilik kofir yoki munofiqning qo'lidan kelmasin. Nima degani bu? Agar sizga keladigan yaxshilik kofir yoki munofiqning qo'lidan kelsa, ularga bo'lgan muhabbat qalbingizda kuchayib ketadi. Tushunarlimi? Shularga o'xshagingiz kelib qoladi, chunki tirichligingiz o'sh orqali bo'lyapti. Vecherinkalarga borish kerak, ko'targanda ko'tarish kerak, vaqt tushganda vaqt tushish kerak. Shularga muhabbatingiz ziyoda bo'lib ketadi. Shuning uchun ko'paytamiz bu gapimizni. Yosh va bolalarini g'ayri dinlarni yurtiga yuborayotgan kishilar yaxshilab bilib qo'ysinki, farzand uzoq muddat o'sha yerda yashab qaytib kelgandan keyin o'zini muqtiga ko'nika olmaydi. O'zini yurtida yashashlikni xohlamaydi. Qavmini, ummatini, merosini, madaniyatini, dinini xohlamay qo'yadi. Chunki qalbiga ana shu g'ayri dinlarning muhabbati kirib qolgan bo'ladi. O'zini yurtiga kelib aytadi, bu yerda deydi, qoloq hamma deydi. Nima bor bu yerda? Nima qilaman bu yerda deydi. Tanisha, eshitgansizlar-a? Nima qilaman deydi. Hech narsa yo'q bo'lsa deydi. U yurtlardagi dunyo ishlaridagi ayrim peshqadamliklarni ko'radi-da, ularning muhabbati qalbiga joylangan bo'ladi-da, o'zini dinidan, oxiratdan bexabar bo'lgandan keyin o'sh tomonda yashashlikni xohlaydi. Nima qilaman deydi. Ushbu video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va yaqinlaringizga yuboring. Yaxshilikni ulashish uni qilgan bilan barobardir. E'tiboringiz uchun rahmat.